Xalqimiz o'zining ko'plab maqollarida bu dunyoda eng aziz va qadrlisi inson ekanligini va biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz, e'zozlashimiz, qadrlashimiz, bir-birimizga vafodor, hamdard va albatta mehribon bo'lishimiz kerakligini qayta-qayta uqtiradi. Zero buning sababi birgina: bu dunyo o'tkinchidir. Assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz M Files dasturi. Shunday insonlar borki, ular es hushini tanishi bilanoq o'z yaqinlariga va hattoki yetti yot begonalarga ham qo'lidan kelgancha yordam berib, ularni ko'nglini ko'tarishga va o'zidan faqatgina yaxshi nom qoldirishga intilib yashaydilar. O'zining serqirra ijodi bilan elga tanilib ulgurgan Bojalar guruhining a'zosi Mo'min Oripov ham xuddi shunday oqko'ngil va samimiy inson edi. Guvohi bo'layotganingizdek, Kinochilar uyiga Mo'min Oripovning oila a'zolari, eng yaqin do'stlari, hamkasblari va albatta ashaddiy muxlislari tashrif buyurishmoqda. Biz bilan birga bo'ling, zero mana shu filmga birgalikda baho beramiz. Alvido. Assalomu alaykum, Javlon aka. Assalomu alaykum. Avvalambor, debyut muborak bo'lsin. Rahmat. Keling, Javlon aka, bugun taqdimot marosimida Qalbaki dunyo filmini suratga olish jarayonida bo'lib o'tgan eng shirin xotiralarni yodga olaylik. Umuman, Mo'min Oripov bilan ishlash qanday kechdi? Suratga olish juda ham qizg'in kechdi. Mo'min Oripov bilan debyut ishimiz bo'lgani uchun juda ham qiziqarli bo'ldi. Qiyin kechgani yo'q Mo'min bilan ishlash. Eshitishimizga qaraganda, biroz bahslashgan paytlaringlar ham bo'lgan ekan. Biroz bahslashgan paytlarimiz ham bo'lgan, chunki biz bekordan bekorga bahslashmaganmiz. Film yaxshi chiqishini xohlab biz bu bahslashganmiz. Orada, misol uchun, bizada bir sahna bo'lgan, hamma свет larimizni, aktyorlarimiz hamma tayyor. Mo'min bilan kelib arazlashib qolgan joylarimiz bo'lgan. Qarasa, hamma aktyorlar turib, rejissyorlar yo'q. O'shanda aktyorlarimiz: "Ey, kelishib olinglar, ey", deb o'shanda hazil hazil bilan kelishib olib, yana suratga olishni davom ettirganmiz. Bizada bitta kechqurungi sahnamiz bor edi. U sahnada bizada ozgina свет imizni muammo bo'lib qoldi. Bir съёмка dan bo'shashini kutib qoldik. Aktyorlarimiz kelib qo'yishgan. Hammani kutdik, kechasi soat 1-2 bo'ldi уже. Hamma свет larni joylashtirib, aktyorlarimizni joylashtirib, ana endi motor beramiz, свет faqat o'chib qolgan. Mana shu narsa juda ham, bu ham esda qoladigan qiziqarli voqealardan biri bo'lgan. Съёмка jarayonida eng shirin xotiralar, nima deydi, Mo'minni qilgan yaxshiliklari, ko'p yaxshilik qilib berardi o'zi. Ko'chani yuzida qilishayotgan edi, shu съёмка jarayonida начали bo'lgan paytda ishlayotdida, yo'lni narigi betida bir qariya inson o'tayotganini ko'rib, съёмка bo'layotgan joydan yugurib borib olib o'tib qo'yganlari bor edi. Shunaqa paytlar ko'p bo'lgan. Nima deydi, bular ham manimcha shu shirin xotiralarga kiradi deb o'ylayman, chunki qilgan yaxshiliklari orqasidan qoladi. O'zi shunaqa inson edi, har doim shunaqa hammani ko'nglini ko'targisi kelardi. Ayniqsa съёмка paytida man bir ozgina, nima deydi, har doim ijoddan odam talashadi, talashib baqir chaqir ozgina bo'ladi. Tortishib qolgan paytlarda shunaqa bo'lganki, erinmasdan borib, o'sha kuni как раз qulupni yegim kelyapti bu deganimni eshitib, ertalab yegim kelyapti, bir o'tamiz yeyishga deb anaqa qiluvdim. Shu jahl ustida baqir chaqir bo'lib anaqa bo'lgandan keyin 10 minutga sal ko'rinmay turib, birdan bir tog'orada, kichkina tog'orachada qulupnaylar, narsalar ko'tarib kelib, "Aka, hormang, man keldim", qilib, ko'nglimni ko'tarib, xursandchilik qilib gaplashib, mana shunaqa inson edi. Ko'proq съёмка jarayonida shunaqa ishlar qilib yurardi. Shunaqa shirin xotiralar, ana shular shirin, man uchun shirin xotira bo'lib qoladi. Taqdimotga tashrif buyurgan ayrim tomoshabinlarning ko'zlarida quvonch, yuzlarida tabassum bo'lsa, boshqalarning ko'zlari nam, yuzlari esa g'amgin edi. Xursand bo'lishni ham, xafa bo'lishni ham bilmaysan kishi. To'g'rida, bir tomondan Mo'min Oripovning oramizda yo'qligi bo'lsa, ikkinchi tomondan uning orzularidan biri amalga oshmoqda. Axir Qalbaki dunyo filmi Mo'min Oripov bilan bir qatorda barcha ijodiy guruhning tinimsiz mehnatlari mevasidir va u xuddi Mo'min Oripov xohlaganidek mustaqilligimizning 18 yilligi munosabati bilan omma e'tiboriga havola etilmoqda. Bir narsa bilan g'ururlanaman. O'g'lim 25 yoshida ketgan bo'lsa ham, ba'zi bir san'atkorlar 80, 90, 100 yoshida qilolmaydigan buyuk ulkan ishlarni qilib ketdi. O'zining ma'noli ko'zlari bilan barchaga nigoh tashlab turgan Mo'min Oripovning katta ekrandagi va zalning o'rtasidagi fotosurati barchaning qalbini junbushga keltirdi va hamma birgalikda Mo'min Oripov haqqiga duo qildilar. Taqdimotni TVM telekanali boshlovchisi Ravshan Hakimov ochib berdi. So'ngra filmning yana bir rejissyori Javlon Shodmonov tomoshabinlarni ijodiy guruh bilan tanishtirdi hamda do'stining yana bir orzusi haqida gapirib o'tdi. Konsert oldidan tayyorgarlik ko'rayotganda bobo manga jo'ra, mana kino, xudo xohlasa, premyera bo'ladi, bitib qoladi. Shu premyera bo'lganda, xudo xohlasa, mikrofon qarshisida rejissyor sifatida ikkalamiz chiqamiz degan edi. Nasib qilmagan. Yana bitta orzusi bor edi. Meni o'g'limni sahnaga olib chiqish niyati bor edi. Xudo xohlasa, Jahon akam bilan va'da beramiz, otasini orzusini amalga oshirishga. So'z navbati Qalbaki dunyo filmining badiiy rahbari va albatta Mo'min Oripovning qondosh akasidek bo'lib qolgan Jahongir Poziljonovga berildi. Bo'lib o'tgan noxush voqeadan so'ng arang o'ziga kelib olgan Jahongir Poziljonovga ayni damda juda og'ir ekanligi shundoqqina sezilib turibdi. Avvalambor assalomu alaykum. Onamni xotirasiga baxshilar qo'yilayotgan premyeraga kelganinglardan minnatdorchilik bildiramiz. Mo'minni hurmat qilib kelganinglar uchun rahmat. Mo'min juda ham qalin inson edi. Oilasida men o'zimni oilamdan ham ko'proq biz birga edik har doim. Mo'min meni 70% adashmayman hech qachon. Mo'minsiz men ijodda hech kim emasman. Qalbaki dunyo filmining namoyishidan avval Mo'min Oripovning do'stlari uning xotirasiga bag'ishlangan videoklipni taqdim etdilar. Klipning birinchi kadri Mo'min Oripovning farzandi jajjigina Bilolxo'janing ma'yus boqib o'tirishidan boshlandi. Tongda quyosh bo'lib, tunlar yulduz bo'lib boqasan osmonlardan. Endi sen do'stlaring qalbida mangu o'chmas xotirasan, aslo tark etmagansan bizni sen. Klip namoyish etilayotgan paytda zalda o'tirganlarning hammasi bu yorug' dunyoni juda ham erta tashlab ketgan Mo'min Oripovning hayotligida qanday baxtiyor, quvnoq va samimiy inson bo'lganligini yodga olib tinimsiz yig'lashar edi. O'g'lingiz so'zida aks etar ko'zingiz, ota-onangiz quvonchi bo'lgan edingiz. Tengsiz ijodingiz bugun ro'yobga chiqqanda yonimizda emassiz, afsus. Hech yonimizda, bir umr yonimizda, qalbimizda yashaysan sen do'stim, seni unutmaymiz yonimizda, yurgandek yonimizda, yuragimiz to'rida sen borsan. Ana endi uzoq kutilgan daqiqalar ham yetib keldi. Ya'ni Qalbaki dunyo filmining namoyishi boshlandi. Bu kinokartina Mo'min Oripov talqinidagi Jamshid ismli bir yigitning taqdiri, uning ichki kechinmalari, javobsiz muhabbati, yaqin insonlarning xiyonati, oilaviy kelishmovchiliklar va umuman hayotning achchiq zarbalari haqidadir. Aynan shuning uchun ham film "Qalbaki dunyo" deb nomlanadi. To'g'ri, hayot o'ziga yarasha qiyinchiliklarga to'la, lekin shu bilan birga albatta quvonchu shodliklarga ham boydir. Axir vaqt hamma narsaga davo deb bekorga aytishmaydi-ku. Film birinchi lavhalardan boshlab tomoshabinni o'ziga jalb qilib oldi. Mo'min Oripov ishtirokidagi ayrim lavhalarni ko'rib, xuddi uning hayoti bilan bog'liq holatlarni ham ko'rish mumkin. Mo'min Oripov rolni bor mahorati ila shu qadar ishonchli va tabiiy ijro eta olganki, tomoshabin filmning so'nggi kadrigacha oxiri nima bilan tugashini katta qiziqish va kuchli hayajon ila kuzatib o'tirdi. Suratga olish ishlarini tugatishga ulgurgan Mo'min Oripov afsuski filmning montaj va ovoz yozish jarayonlarida ishtirok eta olmadi. Shu sababli Mo'min Oripovga yosh aktyor Oybek Odilov ovoz berishiga to'g'ri keldi. Eng yomoni, o'g'lim Yodgor hayotni achchiq chuchugini ko'rmay o'tib ketdi. Yig'lamang, amma. Yodgor faxrlansa arziydigan farzand edi. Allohning irodasi ekan. Endi ular oramizda yo'q. Film g'oyasi Mo'min Oripovga tegishli. Ssenariy ustida ham Mo'min Oripov, Javlon Shodmonov va Sherzod O'lmasovlar hamjihatlikda ishlaganlar. Filmda aktyorlardan O'zbekiston xalq artisti Yayra Abdullayeva, Otabek Musayev, Xosiyat Husanova, Rixstilla Abdullayev, Feruza Sobitova, Alisher Uzoqov, Aziz Rametov, Jahongir Poziljonov, Ziyoda hamda Behruz Botirovlar ham epizodik bo'lsa-da, lekin o'ziga xos esda qolarli obrazlarda namoyon bo'lganlar. Mo'min Oripovning filmdagi muhabbatini xonanda Nigora Ismoilova aks ettirgan. Men ijro etgan qahramonim haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, juda ham mehribon, juda ham ko'ngli ochiq, onasini aytganidan bitta chiqmaydigan qiz. Faqatgina o'zini kichkinagina xatolari orqali insonlarning qalbiga ozor yetkazib qo'yishidan o'zi yana achinib, o'zi o'sha kechirim so'rab yuradigan bir xayolparast qiz bo'ladi. Mo'min akam bilan hayajonlanib ketaman, rostini aytsam. Hech ham hayajonlanmang. Ish jarayonini bizga ayting, eng qiziqarli daqiqalarni aytsangiz hammasi yaxshi bo'ladi. Ish jarayonlari haqida gapiradigan bo'lsak, har bitta lahza, har bitta on esimda qolgan. Juda ham qiziqarli bo'lgan. Ikkita rejissyor ikki tarafdan juda ham chiroyli holda tasvirlab bergan har bitta jarayonni, har bitta holatni qanchalik chiroyli qilib tushuntirib berishgan bo'lsa, har bitta gaplari esimda qolgan. Nima desa bo'ladi? Bizani jamoa bitta oila bo'lib ishlagani sabablimi, bir-birimizni shunaqa qo'llab-quvvatlab, shunaqa bir-birimizga mehr, tushunib bir-birimizni ishlaganimiz, muxlislarga havola yo'q, qanaqa o'ynaganim, qanaqa yaxshimi yoki yomonmi, o'zimcha endi o'ylayman, hech bo'lmasa 100% dan 60% o'ynadim desam bo'ladi menimcha. Juda ham xursandmiz. Ziyoda, mana siz Mo'min Oripov bilan juda ham ko'plab kinolarda birgalikda suratga tushgansiz. Bu filmda sizni epizodda ko'rar ekanmiz, shundaymi? Kichkinagina epizodda rol ijro etganman. O'sha shu rol ijro etayotganimizda ham Mo'min akamlar qanaqadir urushmaslikka harakat qiladilar-da, Ziyodaxon unaqa deb tushuntirganlari hali ham ko'zim oldida qolgan. Man Mo'min akamni birinchi hamda so'nggi filmlarda suratga tushganimdan juda ham xursandman, buni o'zi juda ham katta baxt deb bilaman. Film o'z nihoyasiga yetganda barcha tomoshabinlar bir necha daqiqa tik turib, film ijodkorlarini olqishladilar va ular qani endi Mo'min ham xuddi film qahramonidek hayotga qaytib kelsa degan fikrlarni bildirdilar. Uning ota-onasi, turmush o'rtog'i va boshqa yaqin insonlarning ko'zlaridan hamon duv-duv yosh oqar edi. Davom qayerda ekan degan xayollar ila otasini qidirgan Bilolxo'ja esa Mo'min Oripovning fotosurati oldiga kelib, uni tomosha qilardi. Shaxsan siz Mo'min Oripovga juda ham yaqin inson edingiz va bugun butun tomoshabinlar Mo'min Oripovni va shaxsan xususan sizni ham muxlislaringiz Mo'min Oripovning ilk va so'nggi kinosini tomosha qilishdi. Bugun ularni debyutlari edi. Siz Mo'min Oripovga qanday baho bergan bo'lardingiz rejissyorlik ishida? Oliy baho berardim, chunki men shu filmni ssenarisini o'qiganimda men 5-6 ta sahna qo'shish kerak deb harakat qildimda. Endi yumor sahnalar qo'shish kerak, hazil sahna deganimda bolalar bo'ldi, hop deb ertasi kuni inkor qilishgan edi. Menga aka unda film sal buzilib qolar ekan, keyin shuni qilmaylik deyishganda men mani qaralaring deb nima qilgan edimda, lekin bu zo'r bo'lardi deb. Men endi hozir kinoni ko'rdim. Agar o'sha sahnani bolalar yo'q deyolmay, xafa bo'lmasinlar, agar qo'shib yuborishganda, haqiqatdan film buzilib qolgan bo'lar ekanda. O'zini oqimidan chetga chiqib qoladi. Shuning uchun hozir man ko'rib, man bulardan narsa o'rgandim. Hozir shu filmdan ancha narsa o'rgandim. Jamshid! Ha, amma. Doringni ichmading-ku. Nima bo'ldi? Nega qorning ushlayapsan? Bilmayman, negadir qornim tepa qismi og'riyapti. Ha, ushla. Necha marta aytaman. Vaqtida doringni ich deb, ma bitta emas, ikkita dori ich, zo'ra qolib ketsa, ich, ich, ich. Ich. Qoldimi ozgina? Ko'pchiligiga og'ir bo'ldi bu filmni ko'rish aslida olib qaraganda, chunki Mo'min o'zini hayotiga yaqinroq bo'lib qolgan narsalarni oldindan olib qo'yganda filmida. Mana shu avariya bo'lish, olamdan o'tish, bu Allohning irodasi degan, bu Allohning irodasini qabul qilib, sabr toqat qilish kerakli bo'lgan shunaqa masalalarni yoritishganda filmda. Endi ochig'ini aytganda hozir bir narsa deyish ham qiyin, chunki hammamizga og'ir bo'ldi. Misol hozir men film davomida tashqariga chiqsam, mendan oldin уже bolalar chiqib, sabrligiga chidolmay chiqib ozgina endi qalbdan yig'laveradi. Erkak kishi ham shunaqa sal nima qilib dardlashib turishgan ekan. Darhaqiqat qaysidir ma'noda filmni ssenariysi emas, ekranda paydo bo'lgan Mo'min Oripov tomoshabinlarni yig'latdi desak, balki qaysidir ma'noda to'g'ri ham bo'lar. To'g'ri. Rahmat sizga ham, sizni ko'p qiynamaymiz. Butun oila a'zolariga ham Mo'min Oripovni va albatta sizga, eng yaqin insoniga hamdardlik bildiramiz. Rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'ling. Film sizlarga yoqdimi? Mo'min Oripov xuddi o'zini hayotini olgandek bo'lib qolibdi-da, ko'rib g'alati bo'lib qoldik. Mo'min Oripovni aktyor sifatida bilardik, xonanda sifatida bilardik, rejissyor sifatida ma'qul keldimi? Juda ham ma'qul keldi, juda ham yaxshi o'ynashgan, aktyorlar tanlovi ham juda ham yaxshi. Film omadli chiqqan. Nimasi yoqdi kinoni? Hayotiyligi umuman zo'r o'ynabdilar. Shunchalik yosh bo'lib turib, shu yigit shunaqa yaxshi film olib ketdilar. Hayotlari, umrlari uzoqroq bo'lganda shundan juda ham yaxshi bo'lardi, yaxshi kinolar, yaxshi ashulalar etar ekanlar. Yaxshi insonlar mahsulot bu juda ham har doim yaxshi bo'lgan. Juda ham yaxshi inson edi inson. Shuning uchun ham kino ham juda ham zo'r chiqqan. Men bunaqa kino ko'rmaganman. Juda ham ta'sirlandim, har doim esimda qoladi. Joylari jannatda bo'lsin. Men avval aytmoqchimanki, men Bojalar guruhi, masalan, Mo'min Oripovga ashaddiy muxlislari edim. Kinoga keladigan gap yo'q, kinoga bo'lishi boshqa kinolardan farq qiladi. Kino yoqdimi sizlarga? Yoqdi, rosa zo'r kino. Nimasi yoqdi, qaysi jihatlari yoqdi? O'zlarining xarakterlari bo'yicha chiqqanlar. Hayotda qanday bo'lsalar, xuddi shunaqa kinoda ham chiqqanlar. Kino yoqdimi sizga? Ha, juda ham yoqdi. Nimasi bilan sizni jalb qildi o'ziga? Juda ham ko'p qiziqarli voqealar bo'ldi. O'zi как rejissyor sifatida Mo'minni albatta tabriklaymiz, butun oilasini, chunki birinchi ishi bo'lishiga qat'iy nazar juda ham chiroyli, sifatli chiqdi. O'ylaymanki, tomoshabinlar keladi shu kinoga. Mo'min haqida nima desam ekan, o'zi bu yigit bilan men ishlamaganman hech qachon, lekin bunaqa uchrashib turardik, uchrashuvlarda, premyeralarda juda ham xushchaqchaq bola edi-da. O'ylaymanki, hammamiz albatta hammamiz Mo'minni sog'inamiz, lekin hammamizni qalbimizda bo'ladi. Men kinoni haqiqatan shunaqa zo'r chiqishiga iymonim komil deb ishonardim. Sababi Mo'min dunyoni tark etgandan keyin Mo'min uyiga borganimizda Mo'min noyisi yig'lab bir gap gapirib berdi. Mo'min shunchalik uyatchin, shunchalik ichidagi dardini birovga aytolmas ekanki, ssenariylar yozar ekanda, juda ham ko'plab yozgan ekan, ijod, kamtarona she'rlar, har xil dekoratsiyalar, rasmlar chizar ekan. Juda ham ichida shu narsasi bor ekanki, aytolmas ekan hech kimgaki, birov qanaqa o'ylamasin, kimgadir yoqmasachi degan xayollarda yurar ekan. Shu gapni eshitganimdan keyin men juda ham g'alati bo'lib ketganimdan keyin bildimki, Mo'minning filmi juda ham chiroyli chiqdi. Umuman rejissyorligi, aktyorlarning tanlanganligi va Mo'min ko'p kinoda o'ynamadi, to'g'risi. Bitta kinoda o'ynadi, lekin shu kinosi o'sha boshqa ko'p kinolardan men uchun juda ham ustun. Qolaversa Mo'min o'zi haqiqatdan yaxshi inson. Men juda ham xursandman, shuncha odam Mo'minni hurmat qiladi, shuncha o'zi emas, hozir bir joyda bir muxlis orttirish yoki bir narsaga erishish. Mo'min juda ham ko'p narsaga erisha oldi va U to'g'risida faqat yaxshi fikrlar bo'ladi va man ishonaman, bundan keyin ko'p yillardan keyin ham Mo'min to'g'risida eslashadi. Mo'min Oripov haqida sizdan ham so'rasak qisqacha. Juda ham hurmat qilardim, yaxshi ko'rardim. Man bitta institutda, bitta oliygohda o'qiganmiz. Hurmatga sazovor bola edi. O'sha yoshligida, talabalik vaqtida ham ma'lum edida, u kelajakda bir katta san'atkor bo'lib ulg'ayishi bir ma'lum edi. Haqiqatdan ham shunchalik muxlislarga ega bo'ldiki, man hayratda qolganim, nafaqat O'zbekiston, butun O'rta Osiyo bo'yicha telefonlar qilib, Qozog'iston, Qirg'izistonlardagi muxlislari qilib, "Biz ishonmaymiz, bo'lishi mumkin emas, haliyam to'g'ri ma'lumot bering, san'atkorlardan ko'proq to'liq, nima deydi, to'g'riroq ma'lumot eshitamiz", deb shunchalik darajada yig'lab eslashganiga man juda ham qoyil qoldim. Haqiqatdan ham shunchalik hurmatga arzigulik bola edi. Mana kinosi ham juda ham ta'sirchan. Mana hozir qarab, kuzatib o'tiribmiz, qanchadan qancha Mo'min Oripov muxlislari ko'zlarida yosh. Mo'min Oripov bu olamda yo'q, lekin san'ati bir umr barcha muxlislarini, barcha o'zbek ahlini yuragida abadiy abad qoladi. "Qalbaki dunyo" filmining boshidan oxirigacha bo'lgan har bir lavhasi Mo'min Oripovning barcha yaqin insonlari va uning muxlislari uchun yodgorlik bo'lib qoladi. Chunki filmning har bir lavhasida Mo'min Oripovning nafasi, uning qalbidan suzilib chiqqan g'oyalar yashiringan. Yashamoq bu faqatgina nafas olishdan iborat emas, balki harakat qilish demakdir. Insonlarga doimo mehr va tabassum ulashib, hayotni ko'proq his qilib yashagan kishigina uzoq umr ko'rgan deb hisoblanadi. Garchi bugun Mo'min Oripovdek yaxshi inson oramizda yo'q bo'lsa-da, u hamisha bizning qalbimizda qoladi. Hech kimdan yordamni siz ayamasdingiz, men unuta olmasman buni hech. Siz kabi mo'min inson aziz bo'lgan har on, qo'shiqlarim qanotida qo'lingsiz. Yonimizda, bir umr yonimizda, qalbimizda yashaysan sen, do'stim. Seni unutmaymiz bugun, yonimizda yurgandek, yonimizda, yuragimiz qo'lida sen borsan, sen borsan. Bugungi ko'rsatuvimiz avvalambor Mo'min Oripovning xotirasiga va albatta uning ilk va so'nggi filmiga bag'ishlangan edi. Agar ushbu filmning taqdimot marosimiga siz tashrif buyura olmagan bo'lsangiz, albatta keling va filmni tomosha qiling. Ana shunda film naqadar ta'sirchan chiqqanligiga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Bu M Files dasturi edi. Omon bo'ling. Bu dunyo baribir bir kun ekan. Gohi dard, gohida malham ekan. Yolg'iz Yaratganga ayon inson taqdiri, abadiy yasholmas odamlarning hech biri.